Yollarda harakatning bo'lishi tabiiy jarayon albatta. Chunki har kim ehtiyojiga qarab o'z harakatini amalga oshiradi. Ya'ni kimdir piyoda, yana kimdir yo'lovchi, yana kimdir esa shaxsiy avtomobilida haydovchi sifatida harakatni amalga oshirishi mumkin. Mana bu chorrahada ham ana shunday gavjumlikni bugun kuzatyapmiz. Mashinalar qatnovi ham davom etyapti. Yana kimlardir esa yo'lovchi sifatida avtobus kutishmoqda. Bir qarashda hammasi risoladagidek hayot izchil davom etayotgandek ko'rinadi. Lekin bundan bir necha kun oldin xuddi shu yerda ro'y bergan voqea esa ko'pchilikning yodida qolganligi, ayniqsa ayrim kishilarning yuragida o'chmas iz qoldirganligi aniq. Keskin harakat yoki ehtiyotsizlik oqibatida sodir bo'lgan bu mudhish voqea ana shunday fojiali yakun topdi. Odatda shum xabar tez tarqaladi. Shu yilning 15-iyun kuni tun yarmida Yangi bozor tumanining Uyg'ur qishlog'idan o'tuvchi avtomobil yo'lida sodir bo'lgan bu voqeadan ko'p vaqt o'tmay ko'pchilik xabar topdi. Holatga turlicha munosabat ham bildirildi. Shu hududda istiqomat qiluvchi 1974-yilda tug'ilgan Rahimov yuk avtomobilini boshqarib ketayotib, o'zi bilan bir xil yo'nalishda velosiped haydab ketayotgan mahalladoshi 13 yoshli Umidjonni urib yuboradi. Ko'rsatilgan tez tibbiy yordam afsuski uning hayotini saqlab qola olmaydi. Xarazdan getirdim, shal tashab. Kechagi bir 9:30 edi. Getirdim, yo'lda ayroq chetidan bir bola baratagan velosipedda. Yanıma 1,5-2 metre kalkanda tur eldime uğruyordu da. Kolumda bir somke varmaydı, şıkılıp yaklarını ben gözümü görmedim hem şıkılıp. Urgan'dan ikin şöyle kıçırdım, bir maşın geldi, tur yaparıp, balise yapardım. Gözüm kolumla köterip, geç kime, rava görüm ben. İldi bir adam gözünü baylamaya iken. Geç kimdi başına, sağma kayındı gününü. Bu yaş neresi de gitti de. Haydovchining harakat davomida bir zumga chalg'ishi, ehtiyotsizlik oqibati ayanchli yakun topdi. Qolaversa, yarim kechasi ko'chaga chiqqan o'g'lini vaqtida nazorat qilmagan ota-ona ham dog'da qoldi. Yuz bergan voqea mahalla ahli o'rtasida mas'ullar ishtirokida muhokama etildi. Hayotda shunday ishlar borki, kamchilikni to'g'irlasa bo'ladi. Ammo shunday xatolar borki, ularni butun umr tuzatib bo'lmaydi. Bilib bilmay yetkazilgan ziyon o'zingni ham, boshqalarning ham ko'nglini qiynashi tayin. Ayniqsa bunday holat yana takrorlansa. Oradan bir kun o'tib, tumanning Oyoqdo'rman qishlog'idan o'tuvchi Urganch-Shovot avtomobil yo'lining 11-kilometrida ham yana shunday yo'l transporti hodisasi sodir bo'ldi. Shovot tumanida yashovchi 32 yoshli fuqaro Lada Largus rusumli avtomashinasida yo'lni kesib o'tayotgan 8 yoshli qizchani urib yuboradi. Ko'rsatilgan tez tibbiy yordamga qaramay u shifoxonada vafot etdi. 16-iyun kuni saat 11:30'da shu yo'lda yotardim, Shovot Urganch yo'lunda, Yangi bozor qismida bir kishini kiz birdan yugurib chiqdi, bildimi? Shu bilan shu voqea bo'ldi. Mana shu yerga bordim, shu yerdan voqea joyini yuklab mashina olib ketdim. Ota-onasidan, otalarimdan uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Voyaga yetmaganlar ishtirokida sodir bo'lgan avtohalokatlar muhokamasida bolalarni qarovsiz qoldirmaslik, tungi vaqtda ko'chaga chiqmasliklarni ta'minlash ota-onalarga alohida ta'kidlandi. Shuningdek, yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlar yuzasidan tushuntirish ishlari olib borildi. Yo'llarda harakat davomida e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalariga amal qiling degan tushunchalar faqat haydovchilarga tegishli emas. Aksincha, yo'l hammaniki degan tushuncha esa sizning noto'g'ri xatti-harakat qilishingizga imkon bermaydi, balki yanada e'tiborli bo'lishga undaydi.